Bir inson ota-onasini norozi qilsa-yu, 5 mahal namoz o'qisa, namozi, ibodati qabul bo'ladimi? Bu yerda ota-onasini norozi qilish qandoq ekanligi alohida bir muhim narsa ekanligini unutmasligimiz kerak. Ota-ona nimadan norozi bo'lmoqda? Shariatda ko'rsatilgan narsani farzandi qilmaganligi uchun norozi bo'lmoqdami? Yoki o'zi, ya'ni ota-ona Allohning amriga xilof ravishda, shariatga xilof ravishda qilayotgan talablarini farzandi bajarmaganligi uchun norozi bo'lmoqdami? Hozirgi kunning voqeligi mana shu narsaga alohida e'tibor berishimizni talab qiladi. Agar farzand ota-onasi shariat hududida, chegarasidagi narsani talab qilganda uni qilmasdan norozi qilsa, albatta juda ham katta gunohga giriftor bo'ladi. Chunki Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda o'ziga ibodat qilishga chaqirganidan so'ng bevosita ota-onaga yaxshilik qilishga buyurgan. Ota-onaning farzandiga haqqi juda ham ko'p, juda ham ulkan, juda ham demak muhim. Shuning uchun har bir farzand ota-onasini rozi qilishga harakat qilmog'i maqlub. Lekin har bir narsani chegarasi bo'lganidek, ota-onaning talablarini ham chegarasi bor. Ota-onaning talabi Allohning talabiga xilof bo'lmasligi kerak, teskari bo'lmasligi kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliqi deganlar. Ya'ni Xoliq taologa ma'siyat bo'ladigan narsada makhluq bandaga ta'at qilish yo'q deganlar. Ba'zi bir ota-onalar bolalarini gunoh ishlariga chorlaydilar. Aroq olib kelib berish talab qilishadi. Cho'chqa go'shtidan kalbasa yasaydigan korxonalarda ishlashni talab qilishadi. Va shunga o'xshash ko'pgina noshar'iy narsalarni talab qilayotgan ota-onalar bor. Bular to'g'risida bizda aniq ma'lumotlar bor, shaxslar bor. Xo'p, bir farzand o'sha otasi cho'chqani go'shtidan tayyorlayotgan kalbasa korxonasida ishlamaganligi uchun unga norozi bo'lib, o'zing namoz o'qib turib, otangni aytganini qilmaysanmi degan ta'nani qilgan. Lekin otani buyurayotgan ishi nima? Bu juda ham gunohku. Ulkan ma'siyatku. Allohga gunohkor bo'ladi-ku banda. Ana shu narsani e'tiborini qilish kerak. Shuning uchun biz doim bunday paytlarda ana shu otasi, onasi gunoh ishga chorlayotgan mu'min musulmon yigit-qizlarga nasihat qilganimizda bu paytda juda ham sabrli bo'linglar, nihoyatda ehtiyot bo'linglar, ota-onalarni ranjitmagan holda ular buyurayotgan gunoh ishni qilishingiz mumkin emasligini ohistalik bilan, hurmat-ehtirom bilan tushuntiringlar degan nasihatni qilamiz. Demak, bu yerda ota-onasini norozi qilgan farzand noroziligining sababi Allohga ma'siyat bo'ladigan narsa bo'lsa, demak unda farzand gunohkor bo'lmaydi. Endi ota-onasini norozi qilish shariat chegarasidagi ishdan bosh tortish bilan bo'ladigan bo'lsa, bu vaqtda 5 mahal o'qigan namozi va ibodati qabul bo'lmaydi degan gap yo'q. Qabul bo'ladi, bo'ynidan farz soqit bo'ladi, lekin ota-onaga bo'ysunmaslik, ularni norozi qilish gunohi farzandga yoziladi. Bu qilgan gunohga yarasha jazosini tortadi, javobini beradi.